Xo'p, mana diqqat bilan eshitinglar, родной lar, hamma yaxshimisizlar, yuribsizlarmi? Короче, yangi tovarlar kelgan, mana кроссовка люкс lar. От души dan kelgan. Bemalol olaverasizlar. Yangi полный yangi tovarlar keldi. Magazinni ochdik. Volgogradskiy prospekt, birinchi выход, metrodan chiqqanlaringda Texnoholni birinchi etajida mana asal kurtkachalar keldi mana. Nike'lar, Adidaslar, zo'r futbolkalar. Mana. Bemalol kelaverasizlar, ashlardan narsalar olib, zo'r zo'r assortimentlar bor. Bomba bomba xarid qilaverasizlar. Xullas, keyin yana hop, magazinda ko'p кроссовка lar bor. Mana shudan boshlab, mana bunaqasi полный кроссовка lar aksiya. 44, 45, 46 размер lar ko'p, kimda oyog'i katta bo'lsa, bemalol kelib kiyib ketaverasizlar. 2000 rubldan aksiya qilib. Xo'p, yana aksiya tovarlardan, кроссовка lardan mana yangi magazin ochilganiga полный mana shu yerda ko'rib turgan hamma кроссовка laring 1700 so'mdan aksiya. Bosinglar, jigarlar, keyinlar olib ketinglar hammalar. Давайте, Volgogradskiy prospekt, Texnoholni birinchi etajida shunday kelsalaring ko'rasizlar. Go!